Barchaga assalomu alaykum obunachilar. Sizlar bilan men Leo Minecraft. Bugungi videoda sizlar bilan yana bitta taniqli bo'layotgan YouTuberdan challenge olamiz. U YouTuber kim ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, u Frozen. Короче, shu Frozen meni kanalimda reklama qilib bergan va shuncha obunachi yig'ishimga ko'maklashgan YouTuber bo'ladi. Qanunda biz Frozen challenge-ni eshitamiz. Короче, Leo sizga challenge. Qishloq topasiz. Qishloqni qanaqa qilib topasiz farqi yo'q. Survivaldami, kreativdami, xullas bitta qishloq topasiz. Keyin survivalga o'tib, ana shu qishloqdagi golemni qo'lingiz bilan o'ldirishingiz kerak. Necha daqiqa ichida desangiz, 2 daqiqa ichida mana shu golemni qo'lingiz bilan urib o'ldirishingiz kerak. Mana bu blok yeringiz, mana bu tagingizga 3 ta blok qo'yib olish yo'q. Mana bu qochib mana shu qo'lingiz bilan o'ldirishingiz kerak. Juda ham qiyin challenge, hardcore desa ham bo'ladi. Bajara olsangiz sizga gap yo'q, respekt bo'ladi. Menimcha challenge tushungan bo'lsangiz kerak, omad. Mana endi Frozen challenge-ni eshitdik. Endi biz challenge-ni bajargani ketdik. Qishloqqa keldik va mana bu yerda golemni urdim. Bu esa tiqilib qoldi. Bizga foyda bo'ladi bu. Bemalol uraveramiz buni. Golem o'layin deb qoldi. Biz buni hali ham uryapmiz va bo'ldi. Frozen challenge-ni bajardik. Golem biz golemni o'ldirdik qo'lda. Bizga foyda bo'lgani u golem tiqilib qolgani. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Aytgancha mana bu yerda bitta golem yurgandi. Uni ham topish kerak. Golemni qo'lda o'ldirganimga Nargisa qochib do'xiga o'tirib. Короче, bolalar, video tugadi.